Assalomu alaykum, muzohirni tomosha qilib turgan aka-ukalar, opa-singillar va hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlar bilan men Shomurzayev Ramazon. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Rossiya hududida yurayotgan aka-ukalarimiz uchun 2022-yil nimalar mumkinmasligi haqida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchimiz. 2022-yilga bular juda ham qat tayyorgarlik ko'rishgan shekilli. Hamma narsaning narxlari ko'tarilgan. Ko'tariladi, hali ko'tarilgan yo'q. Agar kimdir bilmasa, bu ma'lumotdan tashqari ma'lumot. Transport vositalari ko'tariladi. Svet, suv, kommunalka, hamma narsa ko'tariladi. O'zi shunda ham hamma narsa ko'tarilyapti, produktlar deysizmi, boshqa narsalar deydimi? Lekin o'ylikdan tashqari hamma narsa ko'tarilyapti. Bu shunchaki hazil. Xo'sh, boshladik bo'lmasa ma'lumotlarimizni. Bir paytlar bahor oyida, yoz oylarida juda ham shashlik zo'r pishadi. Endi mana shu shashlik pishirishlar o'z hovlisida, dachalarda bo'ladiganlar bo'lsa, o'sha hovlida, dachada ishlatganlar o'z hovlisida olov yoqishi mumkin emas ekan. Barglar yoqish yoki o'shanaqa qozon kavob deymizmi, osh qilamiz deymizmi, o'shanaqa narsalar, xullas, olov yoqish mumkin emas ekan. Bu degani o'rmonlarda ham, dachalarda ham mumkin emas. O'sha uchun ehtiyot bo'lasizlar. Yoqsangiz shu paytgacha mumkin emas, lekin bunchalik olmagan. Hozir agar bizni sizni yoqayotgan paytingiz yoki biror nima pishirayotgan paytingiz kimdir ko'rib, o'sha narsani haqida xabar bersa, sizni ishtaraf bo'lishi mumkin ekan. 2500 rubldan 5000 rublgacha. O'sha pulga undan ko'ra restoranga borib yeb qo'ygan yaxshiroqmi? Yana bitta balkonlarni yopish haqida ma'lumot menimcha bizga kerak bo'lmasa kerak. Balkonlarni yopish mumkin emas ekan. Hozir hamma balkonlar yopib, kuxni qilgan, kuxnini yoqa chiqargan, yoqa chiqargan, ozoqning gapi bor edi-ku. Shunaqa bo'lgan. Bu narsa menimcha bizga kerak emas. Xullas, keyingisiga o'tib ko'ramiz. Nasvoyda nos sotadigan akalarimiz qanday nos tashlasa bo'ladi, qanday nos tashlasa bo'ladi deb juda ham ko'p savol berardilar bitta video roligimizda. Bir do'stimizni video roligida shunaqa deb yozishganda, mana nosvoyda tashlash uchun yangi qonun Rossiya Federatsiyasida nosvoyda narkotin vosita deb hisoblabdi va buni kimda bo'lsa kirgizish, chiqarish va shu yerda ko'tarib yurish, undan iste'mol qilish va iste'mol qilganlarda qilganlarga jinoiy ish qo'zg'atish huquqiga ega ekan. Agar sizni ko'chada yoki boshqa joyda yoningizda o'sha nos bo'ladigan bo'lsa yoki sotayotgan bo'lsangiz, o'zimizda ham ko'p yurtdoshlarimiz hozir magazin bozorlarda ishlayapti, sotuv bilan shug'ullanyapti va ko'plari o'zimizdan sotishyapti. O'sha narsani sotish bilan shug'ullanganlar va o'shani iste'mol qilib yonida olib yurganlar jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin ekan va tortilayotgan yoki ish taraf yoki qamoq jazosi ham bor ekan. Faqat nosvoy emas, bu isirik ham. Isirik o'zimizni milliy o'simliklarimizdan biri bo'lsa ham bu yerda u narsani tushunmas ekan, buni ham xuddi shunaqa narkotin vosita hisobida ko'rishar ekan va bundan ham iste'mol qilish mumkin emas ekan. O'zbekistondan keladiganlarga zakaz bermanglar, bilmaydiganlarga aytib qo'yinglar, ana shunaqa ekan deb. Bu narsalar rost, hamma narsa biz eshitganmiz bundan bir necha yillar oldin. Mana shu isiriqdan ko'proq juda ham ko'p tutatgan uyi, hamma joy tutagan, normal tutagan, o'sha grippni oldini olishi va boshqa sabab bo'lishicha, lekin politsiya xodimlari ularni ushlab olib ketishgan. Uni hech bir tushuntiradigan odam va tushunadigan odam bo'lmagan. Shuning uchun bu narsani qilmay qo'yaveramiz. Aeroportlarda va boshqa joylarda telefonlarni tekshirish huquqlariga ham ega bo'lishyapti. O'sha telefonlarda iloji boricha har qanday guruhlarga tegishli va jangovar holatdagi videolarni saqlamaslikka harakat qilinglar. O'shanaqa ma'lumotlar, perepiskalar bo'lmasligiga harakat qilinglar, chunki bunaqalarni ham xush ko'rishmayapti. Xullas, har tomonlama mana shunday qisib qo'ymoqchimi, bilmadim. Xullas, shunaqa
iloji boricha telefonlarga ham ko'p narsani olib yurmaslikka harakat qilinglar. Yana bitta ma'lumot, oxirgi paytlarda juda ham ko'p yolg'on ma'lumotlar tarqalib ketayotganligi sababli yolg'on ma'lumot tarqatayotganlarni ham tarqatayotganlarga ham jinoiy javobgarlikka tortishga huquq berildi. Xullas, yolg'on ma'lumotni iloji boricha tarqatmaysizlar. Agar kimdir yolg'on ma'lumot tarqatib ketgan bo'lsa, o'zimizniklar aytib qo'yinglar, buni qilmasin. Agar men tarqatayotgan bo'lsam, menga ham aytib qo'yinglar. Shu. Iloji boricha chiroyli yurishga harakat qilamiz. Xo'sh, akalar, menimcha ma'lumotlarimiz yetarli, mana shular bo'layapti. Videomiz ozgina cho'zilib ketgan bo'lsa, agar ovozlarimiz qandaydir boshqacha bo'layotgan bo'lsa, tushuntirib olmagan bo'lsak, tushuntirib bera olmagan bo'lsak, hammadan uzr so'rayman. Charchamaysizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammaga omad tilayman.